Barça barça selamun aleyküm aizler. Milli Telekanalı da Comedy Plus aizler. Rahmat, rahmat, rahmat. Tezlik bilen mehmonlarımızı tanıştırıp ötamız. Birinci mehmonumuz mana yazıp koyuşupta aktyor. Sevimli. Ha, sevimli. Aktyor. Sevimli rejissör. Ha. Prodüser. Ha. Ofisleri var. Ha. Panda Production degan. Panda. Instagram'da blogger. Ha. Big Ol Life kralı. Demek bitti gap bilen etkende Azamat Ahrorov. Qarsa gidersin. Azamat aga hoş kelibsiz. Avvalambor taklif uchun katta rahmat, xursand bo'ldim. Sizlar taklif qilganingizdan rahmat. E'tibor berib shuncha saytda meni kuzatganingizdan ham rahmat. Yo'q, endi biz kuzatmadik, o'zi chiqib kelyapti-da hamma joydan. Hamma joydan chiqib kelyapti. Telefonni o'chirsak ham chiqib kelyapti, yoqsak ham chiqib kelyapti. Yomon narsa hamma joydan chiqadi deydi o'shanga. Demak, yomon aktyorsiz siz. To'g'ri bu, da. Endi Azamat aka ham haqiqatda hamma narsada faollar, nimaga? Hammasi o'zimga bo'lsin deydilar-da. Faqat men boy bo'lay deydi-ya. Shogirdlar chiqarish, bir yoningizga bir odamlar olish niyatingiz yo'qmi? Vobshim, kerak emas. Demak, umid qilmasagan bo'lar ekanda. Endi qizg'anasizmi deyman-da, o'zingizdan bu narsa tashlab ketsangiz bo'lmaydimi bolalarga? Qarsagilar hammasi hazirlaydi albatta, Azamat Ahrorov. Bizda keyingi mehmon cover uslubida ijod qilar ekanlar. Qo'shiqlarni chiroyli qilib, bizib, sekin undan mixlab o'zlashtirib olarlar xullas. Oxirida bitta konsert bo'ladi. Ha, shunaqa desak ham bo'ladi. G'aybulla Tursunov aizlar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Avvalambor assalomu alaykum barchalarga. Rahmat. Nima bo'ldi? Nimaga unaqa qorayib ketdingiz? Men o'zi ozgina quyoshga chiqsam bo'ldi o'zi. Qorayib. Qoroq odammi, ichi oq bo'ladi. Ichi oq bo'ladi. Xo'p, mashinada ham 23-chi qo'shiq sizning qo'shig'ingiz. O'sha hozir mashhur bo'lgan qo'shiq. Omad. Qaysi qo'shig'i? Zo'r. O'sha nima edi? Yo'q, yo'q, bular yaxshi qo'shiq. Yo, boya yozib olib kelishdik-ku. Yaxshi ko'rardim, jonim berardim, jondan sevardim. Shunaqamidi? Shunaqamidi? Ha, sizni deb do'stlarim. Faqat o'rtoqlar sotib ketyaptimi desang, bor ekan jonni beradigan o'rtoqlar ham. Bor, bor, bor. Yeganingiz shu bo'lsa endi nima deyman? Ay, bundagi ijodingizga muvaffaqiyat. Albatta hammasi hazil suhbatda yaxshi qo'shiqlik chiqarishlarini kutib qolamiz. Yo'q, haqiqatan lekin qo'shig'ingizga gap yo'q. Yaxshi ko'raman shu qo'shiqni. Bo'ldi, kengiz. Kengiz, xo'p, kengiz. Gulroz qarsiga chalasizlar. Tokenlar. Maktab sardori kim? Bog'cha pele kim? Katta, katta, yoshi katta kim? Birinchi savolim. Savolga ko'mib tashlaymiz hozir. Nima qaramay menga? Xo'p. TikTok nima degani o'zi? TikTok aynan so'zma-so'z uni lug'atni qanaqa o'zbekchaga tarjima qilinishini bilmayman-ku. Ha, bilmaysiz. Tushunib kirmagansiz bu TikTokga. Tushunib kirmay kira olgansiz. Qismiddinga bersak, mana qarshi olinglar, birinchi TikTok ochgan inson O'zbekistonda. Assalomu alaykum. TikTokni birinchi boshlagan, shu bola boshlagan. Qatta o'qiysiz hozir? Hozir o'qishga topshirganman, kira olmadim. Xudo xolisa bu yil kiraman. TikTokda o'tirsangiz, xudo xolisa. TikTok diplom beradi. Yaxshi, diplom qilib beradi. Yaxshi mahsulot yetkazib berishingizni so'rab qolamiz. Albatta. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ism, familiyangiz? Sitora Daliyeva. Nechinchi yilsiz? 2002. Nima qilasiz TikTokda? TikTokda TikTok olaman. Hamma xabardor, hamma fikrsiz. Uydagilar rozi. Uydagilar rozi. Ota rozi, xudo rozi. Demak, qachon to'y? Malis. Qachon to'y? Hamma baba turmushga chiqadi. Eng ma'noli qo'ygan videoingiz nima haqida? 100 mingga chiqqanimda onamga buket kotakon sovg'a qilganman. O'shaning uchun. Ungacha gulob bermagansiz? Yo, berganman. Kengizga chiqib, yo'qmi, oyim borlar. Aytmoqchiman, to'shto onam orqali. Aytmoqchiman, onam qo'llab-quvvatlab kelganlar, har safar podderka qilib turganlar. Qarsak bo'lsa onalarimiz yo'q albatta. Hali nomerlarni bersangiz, men o'zim gapirib qo'yaman, siz tortib oling. Gaplashish kerak. Bo'lmaydi. Ko'rasizmi, 100 mingga chiqsa gulob kelyapti, ertaga erob keladi, 1 mingga chiqsa. Erob keldim sizga deb-a? Qarsakinglar Sitoraxonga. Farizoda Usmonova o'rtoqlar. Tanigan, tanimaganlar uchun hozirgi O'zbekistondagi eng aktiv TikToker. Farizoda qanaqadir bir yengilliklar bormi bir ijodda? Turmushga chiqqanman. Erib chiqdim. Uradi. Yo, hali erga tegish niyatim yo'q. Qachon tegasiz? Hali bor-ku, hali yoshmiz-a. Demak,
yaxshi kuyov hamda yaxshi kelajak, yaxshi niyatlar TikTokerlarga qarsa kelinglar. Nomerlar blokiga o'tamiz. Asosiy qism. Asosiy qism tepni tushirmagan holatda. Hozir sahnaga do'ppilik bo'lamiz. Ochilbek Hamidov hamda Javohir Jamilovni taklif qilamiz. Hamma yaxshi kayfiyat? Yaxshi kayfiyat. Tomosha qilamiz, qo'llab-quvvatlab turamiz. Shoir bilan suhbat radio eshitirish. Marhamat. Assalomu alaykum. Qadrli muxlislar, FM radio 118.48 to'lqinlarida shoir bilan suhbat dasturi va siz sevgan boshlovchi Ne'mat Mehnat. Bugungi mehmonimiz juda ham nozik qalam sohibi, qalamin nozikligidan uchi qishayib qolgan shoir G'ayrat Ko'lmak. G'ayrat aka, bemalol o'tiravering, siz radiodasiz. Hech kim ko'rmaydi. G'ayrat Ko'lmak taxallusi mana qayerdan paydo bo'lgan shu haqida. Endi qishloqda turaman. Bizning mahallada yamalar ko'p, chuqurlar ko'p. Bu odam bo'yi keladi-da u chuqurlar. Ha. Odamni ko'madi u. Menimcha urush paytida bu ota-bobolarimizdan meros qolgan, urush paytida undan akop sifatida foydalanishgan bu yamalardan. Ha. Bir kuni o'sha yomg'ir yog'ib turgan paytda shunday tashqariga chiqqanimda o'sha chuqurga tushib ketdim. 2 kun qidirishdi, topisha olmadi. Endi yomg'ir tingandan keyin bir narsa qilib chiqdim. Ana shundan keyin menga G'ayrat Ko'lmak taxallusini berishdi. Yaxshi. Muxlislarga bitta ikkita namunalardan aytsangiz. Aha. Hozirgi qo'shig'im Zubayda deb nomlanadi. Zub, zub, Zubayda. Sochlari mayda-mayda. Aha. Daydi, daydi, daydi. Nima bor edi Dubayda? Uyingda o'tirsang bo'lmaydimi bolalarga qara? Pishirib qo'yibdim Dubayda. Harakat aka. Uyda bolalarga och qolib yotibdi. Harakat aka. Odamni asabiylashtirasan. O'tiring. Jahlim chiqadi-da. Yo'q, o'zingiz bosing. Uyga kelsang ovqat yo'q. Ko'chaga chiqsang taksi yo'q. Ha, bo'ldi, o'zingiz bosing. Bu yer radio bo'lsa, G'ayrat aka, jahl qilmasangiz ham bo'ladi. Deb nomlangan she'r. Ha, shunaqa nomlanadi. Ha, shunaqa so'zlar shunaqa. Ajoyib, ajoyib. Ilhom sizga qanday keladi? Ko'proq dushda keladi. Boshimdan muzdek suv chiqib turgan paytlar bor-ku, mana shu. Kayf tarqaladi odamni. Aha. Kayfim sal yozilgan paytda xotin o'qloq bilan quvlaydi. Sizni. 2 marta xonada mana shunaqasiga menga qo'yib aylanamiz. Aha. 2 marta aylanib mana shu to'g'ri balkonda derazasidan 3-chi etajdan bir amallab sakraganda 1-chi qatorni yozaman. G'ayrat Ko'lmak to'yga chiqqan vaqtlarida bir qizni bir ko'rishdayoq sevib qoladi. To'yxonada martlarcha mikrofonni qo'liga olib sevgi sor qiladi. Shundan keyin 5 daqiqa o'tar o'tmas G'ayrat Ko'lmakni ko'chaga kiyojoralar olib chiqib asfalt bilan bitta qilib qo'yishadi. Chunki o'sha qiz kelin bola edi. Bilamizki, siz nafaqat o'zbek tilida, rus tilida ham ijod qilgansiz. Muxlislarga aytib bersangiz. Bo'ldi, bo'ldi. Aya vsyo dumayu, aney, aney, aney. Net nikavo, ne radney, radney, radney. Ana yarchi. Agney, agney, agney. Budu panacham, panacham. Oxirgi qatorni bir marta qaytarsangiz. Budu panacham, panacham. Menimcha G'ayrat aka oxirgi qatorda mujmallik bor-da. Yana bir marta. Budu panacham, panacham. Baribir tushunmadim. Endi Jonibek degan shogirdimiz bo'lardi, aytganimdek ozarbayjonlik. O'sha bola bir kun salat qilibdi, achchiq kuchuklar bilan o'sha achchiq qalampirlarni qo'rg'abdi-da. Shu qalampirni yeb turgan paytim og'zim achishib ketib, uni so'kuvdim, u sher deb o'ylab yozib olibdi. Ha. Ha, shuni yozib oldi, Rossiyaga ketdi, shuni aytib ko'tarilib ketdi. Hozir mana u ijodda achishtiryapti. Uni ko'rib menda achiyapti, ko'nglim achiyapti. Ko'nglingiz achiyapti. Shunday bolani ketkizib yuborganimga odam xalat bo'lyapti. Ruscha ijod qilganingizdan keyin ijodingiz gullab birin-ketin yana to'plamlaringiz chiqqan. O'sha to'plamlar haqida muxlislarga aytsangiz, ha? Tushmadim, qanaqa to'plam? Yo, shoir kusuz deb nomlangan bitta to'plamimiz bor. Ha, to'plamimiz bor. Ha, shuni yaxshi. Aha. Qarab o'tiringlar, iltimos. Bu yerda nomer ketyapti. Telefonni o'ynamasdan bir qarab qarab o'tiringlar. Qaramayapti. Deb nomlangan navbatdagi sheriy to'plamimiz ham bor. Ha. Yaqinda nashrga chiqdi. Sheriy to'plam. Sheriy to'plam. Choy bor, yo'q, men tamom qaqlab ketdi. Choy bor, bolalar choy tashkil. Yo'q, yo'q, navbatdagi to'plamni shunaqa nomlanadi. Ha. Ha, sheriy to'plam. Sherlaringiz juda ajoyibdi, odam. Rostdan choy otganing, choy qo'yib qo'ying shu yerga. Bo'ldi. Degan to'plam davomi ham hisoblanadi.
Ajoyib, ajoyib. Hayrat Ko'lmak she'riyatga kirib kelishidan avval ilk marotaba qo'shiqchilik sohasida o'zini sinab ko'radi va qo'shiqchilik sohasi enasini ko'radi. Sekin-asta kinoga bosh suqadi va kino sohasi ham enasini ko'rib ketadi. Mana hozir ko'rib turibsizki, Hayrat Ko'lmak she'riyat sohasida o'zini sinayapti. She'riyat ham sekin-sekin enasini ko'ryapti. Tushunmadim. Nega enasini ko'radi? Nima deyapsiz shuncha odamlar? Ya, siz noto'g'ri tushunyapsiz, G'ayrat aka. Men aytmoqchi bo'lganim, mana she'rlaringizni, qo'shiqlaringizni, kinolaringizni ko'rgan odam chidolmayapti-da, mehrga to'lib borib, enasini ko'rib kelyapti. Yo, o'zi shunaqa demaysizmi? O'zi bizi mana shu san'atga kirishdan maqsadimiz ham, bu yo'lga kirishdan maqsadimiz ham, mana shu yoshlarning enasini ko'rsatamiz deb kirganmiz. Ay. Kelajakda katta-katta niyatlarimiz bor. Mana she'riyatni, hammasini, mana dodasini ko'rsatamiz degan niyatimiz bor. Undan keyin ammasini, amma xolalarini ko'rsatamiz. Qarindosh-urug'chilik rishtalari yana ham rivojlanadi. G'ayrat. Enam keldi. Chaqiryapti. Enam keldimi? Ha, ko'rar ekansan. Ha, ancha bo'ldi bormaganimga, enam bilan ko'rishib qo'yay. Salomat bo'lasiz, rahmat. Ajoyib shoir, siz bilan ne'mat mehnat bo'ldi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar azizlar. Vaqtimiz juda ham tig'iz, bir chetdan juda ham bir ajoyib mehmon tashrif buyurganlar. Men shularni olib kirsam, siz davom etib turasiz, xo'pmi? Azizlar, bizani kursimizga chet eldan ham mehmonlar kelishgan. Ularni taklif qilishdan oldin Azamat aka, sizga bitta yuzlanmoqchiman. Siz hozir nafaqat rejissyorlik, balki prodyuserlik bilan ham shug'ullanasiz. Azgina. To'g'rimi? Prodyuserlardan o'zingiz tanisizmi? 2-3 ta kimdirlarni? A, chet eldan ham prodyuser bo'lganlarni? Hech kimni tanimayman. Faqat o'zingizni bilasiz. Ha. O'zingiz tanisiz-da? Ha. Hozir bir Guldiroz qarsigilan chalasizlar, bitta chet eldan bitta prodyuser kelgan. Xudo xolasa bir master class qilib, bir ozgina fikr almashamiz. Zor undan keyin ozgina tanishib, ozgina. Dars beradim. Ha, sizga dars beradi. Guldiroz qarsaklaringiz. Azamat aka, sahnaga chiqasiz. O, Mimito, qandaysizlar? O, san, bilasam kimga o'xshaysan? Kimga? Mashinaga o'xshagansan. O'zi o'xshama. Ha, qandaysan, bolam? Fu, havo aynibdimi? Nima, haqiqatga yim keldim bu yerga. Haqiqatga nima qiladi bu yerda? Endi kinolarda havo aynib turadi-yu, o'shanga aytamanda. Ishkepsiz o'zingiz? Ha, rahmat, rahmat. Qandaysan? Yaxshi. Endi men bekorga kelmadim, sizlarda kino ishlamoqchiman. Gollivuddan keldim, men kino ishlamoqchiman-da. Yo'q-a. Uni oldin bu yerda kim zo'rligini bir aniqlab olaylik-da, kim zo'r bu yerda? Mana zo'rman deb chiqibdilar. Ya, bolajonim, qandaysan? Yaxshi, zo'rmisiz? Zo'r, zo'r. Shuni ishlab turgunda hozir. Ko'p davom etamiz. Men kino ishlamoqchiman. Ne, yarışmadı, bola canım, ben katar bergim. Kino işlemakçısınız he? Ha, kino işlemakçım ha. Ablasam boş rolga kim oynaydı? Ha. Ulubek Kadirov oynaydı. Amerika'da la yu? Ha, onda Alişir Uzakov oynaydı. Dubai'de la yu? Ha, onda bana Akbar Koca Rasulov oynaydı. Türkiye'de la yu? Ha, onda bana Adiz Rajabov. Kazakistan'da la yu? Ha, onda kim var? Ah. Ha, aytma, aytma, boldu. Aytın bu kinoların anca paska çıkıp. Ya, Azamet Eke barla, Akhrarov'da mahçıyım. Ha, bula kim, aktör mü? Ha, bana aktör mü bunlar? Ama okutucu da böyle yapma. Azamet ha bu, ama paklavon desem boladı mı? Farkın mı, Azamet paklavon? Ha, siz bilas mı? Hint aktörü Salman Khan baru? Salman Khan'ı okşarken siz. Karındaşım bize gerekiyor. Ha, lekon sizge okşamaydı. Okşaştan okulamaydı. Malum ha, Azamet'in babam sizge karın. Rol verim ha. Mafya rollarını bilasın ha. Mafya? Ha, mafya rollarını vermek için sizge. Şimdi korunuşta batanik okşaysız. Lekon mafya rolunu verim ha. Turun, turun. Ciddi bir mafya obrazını veririz, doğru mu? Mafya obrazını veririz bana. Ciddi kılasız. Kılın, kılın, ciddi kılın. Şu manyak arap, ciddi karap. Sorayız manda. Sorayın. Karızı mı? Ya. Cocalarım kanı deysiz. Kanı, ciddi baştan gelasız. Geldiyiz. Ne, kulmayın da bol hocam. Ne, kulmazsa, kulmazsa. Cocaların... Casting de bu ha? Hadi casting ama casting de bu. Cocalarım kara. Ne. Ne kanı şu kafdaki yaraşık kapırsa bulmadı mı? Cocalarım kanı. Ciddi. Sındır taşlar. Kanı çıkma yaptı demen de. Ne o da cocanız var mı sizde? Yok. Ne cocalarınız yok mu? Yok. Ha?
Aa, aittim bu. Bo'pti yana bitta ko'raylik. Kan nimani yana bitta. Ya. Ya. Aa, bu nima degani? Mimi tomonga tushuntirsa. Jo'ja qani degan. Ha. Jo'jami? Aktyorskiy anaqa topilma. Endi bu bizda Gollivudda hojatxona bor ham keladi. Shunda ma kanal qoldi. Agar borgiz kelsa, ko'rsatib Mimito. Lekin yo, mala, men Mimito hozir vaqtim tugiz bo'lsa ketishim kerak. Ha, olib ketmaysizmi ularni? Men olib ketaman. Lekin Gollivudga sizga o'xshagan, mana chiroyli, qadikomat kelishgan, zabardast, o'qtam ofitsiantlar kerak. Ha, biz olib ketamiz sizni. Bo'lmasa men ketdim. Albatta. Albatta Azamat aka buni hammasi hazil edi. Rezidentimiz Jasur Dostonov sahnaga chaqiramiz. Albatta. Albatta hazil hammasi. Hammasi hazil edi Azamat aka. Rahmat. Shunaqa hazillarimiz bilan odamlarni kayfiyatini ko'tarmoqchi bo'ldik. Albatta sizga yoqdi degan umiddaman. Juda ham yoqdi. Demak, xafa emassiz. Hammasi joyida. Qarsakinglar Azamat aka, juda ham ajoyib bo'ldi. Qarsakinglar ostida sahnaga Eldor Xo'ja Qurbonov va bizda stendda. Marhamat azizlar. Assalomu alaykum, barcha-barchaga xayrli kech. Bugun men sizlarga Milliy telekanali ko'rsatuvlariga hazil anonsa tayyorlab kelganman. Bir Guldiroz qarsakinglar sadosida boshladim. Kechqurun ziyofatda mast bo'lib ertasiga ertalab 50 telitura degan akalarimiz uchun shirchoy ko'rsatuv efirga uzatiladi. Biznes qilaman deb bankdan kredit olib, o'sha kreditni to'lolmay oyog'ini uchigacha qarzga botib ketgan biznesmen akalarimiz uchun baxtlimiz ko'rsatuvi. Qaynonasini chin dildan sog'ingan ba'zi bir akalarimiz uchun chayon teleseriali efirga uzatiladi. Kechasi uxlamay ota-onasini poylab chiqib, ertasi kuni hammasini buvisiga, o'rtoqlariga, hammasini aytib beradigan jajji bolajonlarimiz uchun bola tilidan ko'rsatuvi. Do'stlar davrasida suhbat qizib turganda, kalla qo'yib o'rtasidan bo'ladigan insonlarimiz uchun reklama. Kun bo'yi zo'rg'a chidab, iftorlik kelganda hammasini aralash-quralash qilib yeb, keyin mazasi qochib beradigan insonlarimiz uchun aralash-quralash ko'rsatuvimiz bor. Erdan kalta yeyurib ko'karmagan joy qolmagan. Keyin qo'shni ayollar so'ragan paytda yo, erim urmadi deydigan mart ayollarimiz uchun ayol brilliant ko'rsatuvi. O'zi 50 yildan beri sigaret chekib yurib, mahalladagi bolalarni ko'rib qolganda, "Ne sigaret chekyapsan? Bu sog'liq uchun zarar" deydigan ba'zi bir otaxonlarimiz uchun otalar so'zi ko'rsatuvimiz. O'zbekistonda yagona o'g'irlanmagan ko'rsatuv Hindi show ko'rsatuvi. O'z o'rnini topa olmayotgan ba'zi bir blogger, TikTokerlarimiz uchun onlayn hayot kursilarini tavsiya qilaman. Plus bor paytda do'stim, men san bilanman. Men san uchun turib beraman deb turib, ishkal bo'lganda shuna telefonni o'chirib yo'q bo'lib qoladigan bolalarimiz uchun gap ko'rsatuvi. Ichki yo'llikka tayyorgarlik ko'rayotgan kuyovlarimiz uchun super kuyov ko'rsatuvi. Yuragida vatanparvarlik hissi jo'sh urib turgan xalqimiz uchun Mendirman Jaloliddin teleseriali va sizlar bilan Abdulloh Qurbonovga hech qanday qarindoshlik aloqasi bo'lmagan Eldor Xo'ja Qurbonov bo'ldi. Rahmat. Hozir sahnamizga Jasur Dostonov, Dilshoda Tutamjonova, Javohir Jamilov taklif qilamiz. Ajoyib kasting. Qarsakinglar marhamat. Assalomu alaykum azizlar. Bugun bizda ajoyib kasting. Bu kastingimiz TikTok House uchun bo'lib o'tadi. Ajoyib House. Nomi ham juda ham ajoyib. Ya'ni Absattor akaning bodrillari degan House bu House'imiz. Demak, hozir biz sahnamizga ishtirokchilarni birin-ketin taklif qilamiz. Birinchi ishtirokchimiz Jasur Chek hamda Dil Osh.
Ajoyib, ajoyib. Gap bo'lish mumkin emas. Haqiqiy maymun. Hop. Azizlar, siz jasurchik laqabingiz. Da, jasurchik. Jasurchik nimaga jasurchik? Endi men har doim bankomatdan pul chiqarganimda chek chiqmaydi, o'shanga jasurchik. Nimaga chek chiqmaydi? Endi chek chiqarish xohlaysim degani yo'q deb olsamanda, o'shanga chek. Juda ajoyib, juda mantiq. Siz nega dil osh? Endi men oshni dildan yeyman-da. Nima bu sochlaringiz so'zg'i, bu krossovkalar ham. Menga qara. Sochim vashcha gapirmi? Tarbiyam vashcha gapirmanga. Meni Instagramda 1,100,000 ta obunachim bor. Gaping bormi? Gap bo'lishi mumkin emas. Men sizga hech qanaqa dushmanligim yo'q, tustovuq. Xo'p. Keyingisini chaqiramiz. Bizda Jo'xori Jamilov. Uzr. Javohir Jamilov biladi, laqabam yo'q ekan. Kutib olinglar qarsaginglar keyingi ishtirokchimiz. Yo, stop, stop. Siz boshingiz ishlayaptimi? TikTok House uchun casting dedi. Nima bu? Chiroyli bir akkuratni kiyinib keldingiz. Madaniyat bilan kirib kelyapsiz. Kelmaysizmi shimlarni yirtib, quloqqa ziringlar taqib, burunlarni teshib bir. Sochlarni ko'tarib kelmaysizmi bu? Qanaqa bu? Madaniyatli bo'lib kelyapsiz. TikTok House dedim sizga. Casting deganingizga ko'ynay kelib keldim-da. Nima uchun o'zi TikToker bo'lmoqchisiz? Endi men o'zi teatralnikni bitirganman-da, aktyorman. 4-5 yildan beri teatrda ishlayman. Lekin hali ham jarada turaman to'g'risi. Shu TikTok arendada turasiz. Ha, arendada. TikTokchilarga qarasam uy berayotgan ekan. Sekin shunday men ham kelib oldim. Shu uylik bo'lsam bo'ldi, san'atdan ketsam ketay, uylik bo'lay. Ajoyib, ajoyib. Haqiqiy TikTokerning maqsadi bemaqsadlik. To'g'ri? Qo'ldan kelgan. Demak, birinchi shartimizga o'tamiz. Birinchi shartimiz bizda aforizm aytish kerak. Aforizm bilasizlar nimaligini? Topishmoq bo'lsa kerak. Topishmoq bo'lsa kerak, menimcha. Sitata, menimcha. Sitata, sitata. To'pa to'g'ri topishmoq. Menda. Sizni hamma gapingizni o'rib chiqdi. Rahmatlar. Demak, shuning uchun ham siz boshlaysiz. Bemaqsad, boshlang. Ha. Endi men xalqimiz bilgan bitta sitata aytaman. Haliga oz-oz o'rganib dono bo'lur, qatra-qatra yig'ilib daryo bo'lur. Stop. Nima dedi bu? To'g'ri kelmaydi bu. Ya, ma'noli. 0 ball sizga. Umuman. Eshting haqiqiy TikTokerlardan. O'zini chiroyliman deb yurgan qizlar. Ha. Bir kun kelsanlar qaraysanlar. Avtu. Qoyil. Sizlar kelajagimiz yoshlari. Qarsagilar, mana. Sizlarda, sizlarga hamma. Gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi shartimizga o'tamiz biz. Sizda minus 0 bar, bularda 1000 bal. Birdan 1000 bal. 2000 bal unda. Demak, davom etamiz. Azizlar, ikkinchi shartimiz bizda. Ikkinchi shartimiz raqs. Raqs? Raqs. Gapim bo'lgani uchun siz boshlaysiz. Bo'lmaydi-da, minus 0 bal yana. Ya siz ritmga tushib qo'yapsiz-da. Ha, ya zo'r o'ynab qo'yapsiz. Bizga to'g'ri kelmaydi. Deyminmi? Bo'tdingmi? Raqs ko'ring, raqsni doda xo. Ajoyib. Nimasi yaxshi buni, ya? Zo'r raqs. 300 ming bal. Endi kelinglar 3-chi shartimizga o'taylik. 3-chi shartimizda sizlar mana hozirgi raqslarni TikTokga qo'yganmiz. Negativga javob deb nomlanadi. Mana sizni videoyingizga qo'yganimizga 1 minut bo'pti. 7 ta odam, 2 ta like, 2 ta comment. Aha. Mana yaxshi gap bo'lishi mumkin emas deyshibdi. Endi bulardan ko'ramiz. Bularni raqsini TikTokga qo'ydik. Marhamat. 1 minut ichida 1 million prosmotr, 70 ming ta like, 3 ming ta kommentariya. Kommentariyani ochishni boshlaymiz. Nima qilyapsizlar? Chiqib ketinglar. Yo'qol, o'zbekligimiz qayda qoldi? Ey, ijodingizga omad, ey ijodingga, debdi. PR-da bu bizga. Zo'r-va. Biz faqat PR uchun ishlaymiz. Yoqadimi sizlarga? Ha, albatta. Sizlar bularga javob bermaysizmi ham negativlarga? Javob beramiz. Bu negativmidi? Aman pozitiv debman. Bu biz uchun pozitiv kommentariya. Bundan battalar. Ha, biz yuraveramiz, sizga farqi yo'q. Negativga javob ketdi. Javob qaytaraymi? Javob qaytaringlar negativga. Cho'pon dedimi? Cho'pon dedi. Ha, biz cho'ponmiz. Zato sandiqqa qo'ylarni boqamiz. Av! Like bosing. Sizlarga oxirgi shartim, spravkalar bormi? Bor. Qani oching o'qing. Spravka bor mana.
Hamma joyda yozib qo'ying. To'g'ri kelmaydi, olmaysiz. Olmaymiz sizni umuman o'tmaysiz. Qarang, yo ko'ring oldin. Hamma joy mana sog'lom kelyapti. Mana nimasi to'g'ri? To'g'ri, mana shuni tushunib olmadingiz. Neuropatolog sog'lom deb yozib qo'yibdi. Bilasizmi siz? Bir 9-tajdan boshingiz bilan tushishingiz kerakda yerga. Keyin keling. Miyingiz azgina o'zgarish hozir bo'lmaguncha biz chaqira olmaymiz sizni. Bosh azgina aylanib turish kerak. Tushundingiz-a? O'zim ham miyam aylanyapti, tushunmayapsizmi meni? Xo'p. Sizlarga spravka bormi? Endi bizga normalni doktor sog'lom deb yozib bermaydi. Biz o'shaning uchun doktorga ko'rinmaymiz. Aylanib ketay, o'zingiz tushundingizmi nima deganingizni? Albatta. Ko'rib turganingizdek, bizda TikTokerlar g'alaba qozondi va ular House'ga qabul qilindi. Bunaqa bachkana bo'lgandan ko'ra bor-ku. San'at qattiq nonini yeb, hech kim bilmasa ham normal ish qilganim yaxshi. House'imizga xush kelibsizlar. House qatta aka. House teplitsada bodring ekasida ketdik. Voy. Tushunmadim. Aytdim-a, Absatar ekan bodringlari House. Teplitsada yashaysizlar, uy yo'q, uy bormi sizlarda? San yur tashqariga chiqqin, san bilan alohida gaplashaymi? Sahnamizda Dilshoda Rustamjonova, Jasur Dostonov, Javohir Jamilov va men bo'ldim Azizlar Qarsagila. What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb, you can call that mental Qaybullaka Tursunov sahnamizga chaqiramiz va Parizod Usmonov. Guldiroz Qarsagilaringiz. Guldiroz Qarsagila. Hozir sizlarga juda ham kuchli zadacha beraman. Mani tushunasizlar degan umiddaman. Mana ko'p ijod qilasizlar, charchaysizlar-ku. Shuning uchun sizlarga kuchli bir zadacha. Jim tursanglar bo'ldi mana shu yerda. Qanaqa ezmalangan xotinsan, ha? Qana ezmalangan xotinsan? Bo'yingni qara. Ertalab soat 8'dan beri shu yerda yuribmiz, 9 soat bo'ldi. Bitta ko'ylak olamiz deb 9 soatdan beri bozor yuramiz. Hamma narsa oldik, sumka oldik, tufli oldik, parfyumeriya, atrupa, sovun, hamma narsa oldik. Lekin hali bitta ham ko'ylak olganimiz yo'q. Ana oldik-ku sizga ham narsa. Ha, bitta pap naski oldik. Senga shuncha narsa oldik. Menga mana bittagina naski oldik, xolos. Shunaqada erkaklarga farqi yo'q. Ano qizili yaxshi edi. Qizili chirib-chiroyli turibdi, yarashib turibdi. Siz bitta narsani tushuning-da, bitta narsani. Men birov kiygan kiyimni kiymayman. Qo'y endi. Birov kiygan kiyimni sotishmasa kerak. Meni ham o'rtog'imda xuddi shunaqa ko'yinib bor. Meni keyin joninglar tushib ketibdi. Mashtida guli bor. Adasi. Men bu ano aktyorga o'xshar ekanmi? G'aybulla aka magazinchini manekeni-ku bu. Artistga o'xshar ekan. Qaysi san'atkorga o'xshar ekan lekin. Qara. Lekin stili yaxshi ekan. Manekeni stili yaxshi mana. Ko'ylaklar mana yaxshi mana. Soqollarni qo'yib qo'yishdi mana. Yamsurlar mana. Yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Aka, mashinani ko'rmoqchi edik, pochta. To'g'ri, tanlov zo'r. Sizga yarashadi. Yarashadi. Menga nima deysan? Yarashadimi men mashina kiysam? Nima deysan? Tashbaqaga gul taqqanday turadi. Ha, xo'p, necha pul turadi? 49999 so'm. Pulni bosh oyoq, tufligiga. Tufligigacha. Qimmat. Komplekt. Shu gapingiz uchun ham sizga 10% skidka. Bo'ladimi? Bo'ldi, 10% skidka bo'lsa, skidkasi bor ekan-ku. Ha, skidka. Hammasini bir kiyib ko'ray men. Kiyib ko'ring, chiqaning. Ichkarida boshqasi bor, olib chiqib bersam bo'ladimi? Yo'q, mashina kiyib ko'rmoqchiman-da. Yozmay to'g'ri kelar ekan, bo'ladimi? Buni. Ha. Bo'ladi-yu. Hozir o'zing so'r. Ha, bo'pti, mayli, kelsak, bo'lmasa keyin kiyib ko'rarmiz. Xotinga ham ko'ylak olish kerak. Hozir kursi tugasin, tashqari chiqar ekan kiyib ko'rsam. Bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Senga ham narsa olamizmi? Ha. Tanlang o'zingiz tez-tez. Men bu ko'ylak yoqdi. Yarashadi sizga, bo'ylaringizga ham mos, qarang turishlaridan. Juda ham chiroyli ko'ynay ekan-a. Ha, qara ranglarini qarang. Bo'ldi, menga chiqib bering, men kiyib ko'raman. O'zingiz bitta dona qolganda. Ha, bo'pti, xo'p, yechib bering, shuni chiroyli ekan-a. Lekin manekin yechib bera olmaydi. Stop, stop. Shu joyga to'xtaylik. Ko'ylak nech bera olmaysiz demak, a? Yo'q, manekinniki. Manekinniki. Manekini bilan bu, a? Ha, shunaqa ham bo'ladi. Bala. Как раз uyga bitta mashinaqa maniken yetishmayapti. Mashina manekeni bilan bizga berasiz, o'ra berasiz. Uyga chiroyli qilib olib qo'yamiz, har zamonda bir manekenda bir. To'xtang, to'xtang. Siz nima dedingiz hozir? Manekeni bilan olamiz, sotib. Bo'ldi. Bizaga ham mana xuddi mana shu ko'ylakni manekeni bilan qo'shib berasiz. To'xtat, o'zing to'xtamaymanmi? Yo'q, menga mana shu maneken yoqyapti. Stop. Ha. Tushmadim, sen manekenni nima qilasan? Qara turish. Manekenni nima qilasiz? A, kiyimlaringni ilib qo'yamiz, chiroyli turadi g'ijim. Men ham kiyimlarni ilib qo'yaman. Mani kiyimlarim shkafda ham turaveradi. Manekenim shkafda turaveradi. Bo'ldi, bo'ldi, to'polon qilmanglar.
Manekenlar sotilmaydi. Okey, manekenlar sotilmaydi. Shu turadigan manekenlar sotilmaydi. Xafa bo'lmaysizlar. Baraka toping, baraka toping. Oldinga tush, bo'l, tush. O'zim senga keyingi safar zo'r qilib, ana atlaslardan zo'r qilib kino ko'ylak tikib beraman. Ana barqutlardan chiroyli qilib. Aka, men qaytib kelaman. O'sha variant. Ha, bundan boshqa variantlarim bor, tayyorlab qo'yaman. Bo'lmaydi ham bormi? Dastavka ham bor-a? Bu ko'pga qilib jo'natib yuboraman. Bo'l, jo'natib yuborasiz, aka. Bo'ldi, xo'p, rahmat aka, xotin. Monika, deluvchi emas, o'zimizni Monika. Do'ppili bo'lib. Rahmat. Eldor Hoja Qurbonov, Qaybulla Tursunov, Farizod Usmonova bo'ldi. Farizod Usmonova. Hammasi hazir edi, hammasi hazir edi. Albatta yoqqan bo'lsa, juda ham xursandmiz. Rahmat. Demak, azizlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Demak, tashrifingiz uchun rahmat. Bu yerda hamma narsa hazil bo'lgan edi. Kayfiyatingiz ko'tarilgan bo'lsa, xursandmiz. Sizlar bilan Comedy Plus ko'rsatuvi bo'ldi. Azizlar, rahmat.